Atam rahmetli Koz Qaraçığı'da əsirəgən kitablar. Tarixi Farg'ona İbrat. Şaşırma gider gör, fırsat olsun. Rızkımız kurtarıldı be. Menge karı, bu kişi Toshkent'ten gelgen NKVD komissarı. Senin yanında gidelim. Şunun için ihtiyat olup kaydı. Biz varadigan joy Mulla Kudun kışlağı. Eşitken misin? O eşitmedim. Hazır doğru popga qarab yurasan. Bundan chus yo'liga o'tasan. Chusga yetmasdan o'ngga qarab taxminan 12 kilometr yursak ko'prik keladi. Ko'prikdan o'tgach ikki so'qma qoralab yana 13 kilometr yuramiz. Shunda To'raqo'rg'onga chiqamiz. Ehtiyot bo'l, yo'l yomon. Eslab qol, Mulla Kudin qishlog'i. Hayda, ketdik. Yigitlar, tezlashinglar. Ketdik. Qayerga ketdingiz? To'raqo'rg'onga. Assalomu alaykum. Va alaykum. Men Ahmadjonning otasi bo'laman. Yo'qlagan ekansiz. Assalomu alaykum, domla. Nimaga o'g'lingiz maktabga kelmay qoldi aka? Taqsir. Qo'limiz qisqalik qilib, ro'zg'ordan ortib olmayapmiz. Assalomu alaykum, domla. Aytgandim-ku axir. To'lovni keragi yo'q. Bugunoq maktabga jo'nating. Xo'p. Xo'p, kutaman. Iloyi martabingiz bundan ham ulug'. Boshqa kech qolmanglar. Kech qolmanglar. Birinci dersimiz coğrafya. Ne mi buldu? Turam. Bu ne mi bu? Tuhum mu? Sayyoramız ne? Şekli bu. Kurrayi zemin. Aynı damda yaşat durgen yerimiz haritası. Mana shu mana. Ha. Ayog'i. Doim kalaga qilasiz. Men bilaman. Xo'sh. Bolalar, yer. Bugungi darsimizda sayyoramizni shakli bilan tanishamiz. Biz yashab uni hang ustida katta qomir buzoqni ikkita shoxini ustida mana shunday turadi. Nega bera qoling? Yo'q, bolam. Yaxshisi kitoblarni yig'ishtirishga yordamlashib o'rin qo'y. Bor. Xo'p, bo'ladi. Mana o'y kitobni Atlas ko'ylagingizdek asraysiz, xo'pmi? Bu bizde tarihimiz, tarihi Farg'ona. Siz ham ketasiz mi, otajon? Boraman. Tuguncha o'zim bilan bo'ladi, oyijon. Mayli.
Hiç xavotir olmayın. Sizlerin ul yerde kütüb alırlar. O'zingizchi? Men ortingizdan yetib olurman. Didor qiyomatga qolsa, men sizdan roziman. Siz ham mendan rozi bo'ling. Unday demangiz. Zinhor unday demangiz. Nasib etsa hali biz. Hammasi Allohdan. Bağrı bütünlükte görüşerek. Amin. Allahu Ekber. Beş kez yetmeliyiz. Oralarını ihtiyat kılın. Allah'ını bana. Haydi. Shoshmangiz. Mahkamlangiz. Ota, qolg'onlarcha. Mahkamlang. Qolgani Xudodan. Qilamiz o'rta boshliq. Nima qilardik? Kiramiz. Tushundim. Ortimdan. Izhoqxon Ibrat. Kim? Men. Tintuvni. Boshlang. Yest. Boshlang. Shodiqul tog'a. Shodiqul tog'a yo'qlab kelibdilar. Ayt kirsin. Tog'a keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shodiqul keling, keling. Xo'sh. Maktab haqqini olib keldingizmi? Ha, taqsir. Olib keldim, olib keldim. Qani? Mana. Al. Ha. Mana taqsir. Qani topganingizni Alloh barakasini bersin. Alloh aytar. 2 yil burun o'g'limni qo'lingizga topshirgan edim. Shu savod masalasida sal so'rayman, deyman. Musulmonchilik asta-asta shodiqul.
farzandingizni endi yana 2 yil bo'ldi-ku o'qishga qatnag'oniga. Ha, taqsir. Shunday deysiz-ku, lekin inim kenji o'g'lini Ibra domlaning yangi maktabiga bergan edi. 2 oyda ham o'qishni, ham yoshni o'rganib olgan. Shunday bo'libdi-mi? Shunday. Voy, astagfirullah, astagfirullah. Men qaray, shu lobga o, anqov, laqqaday ilinib o'tiribsizmi, a? Shodiqul, ha? Sizda ham kallangiz paloda bo'lib qolibdi-ru. Hoy bolalar, qani aytingizchi, 2 oyda savod chiqarish mumkinmi? Ara, ko'rdingizmi? Bu to'rangiz bolangizga insu jinsini oshno qilmayotirmikin? Iningizga ayting, Shodiqul. Vaqt o'tkazmay valatni shu yerga olib kelsin. Xo'p, aytaman. Lekin taqsir inim ko'nmasa kerak-ku. Aytib qo'shmaysiz-ku, men ham bir ko'y sabr qilg'ayman. Savodi chiqmasa o'g'lim Ahmadni Ibrat domlaning yangi maktabiga olib borib topshirurman. Tekinga o'qitar emish taqsir. Tekinga? Ha, tekinga. Ibrat bir buzunchi. Evet. Hırs bitti ha o. Taksır, öz kızım bile gördüm. E, oruz tam da battı. İbret domlu insaflı, diyanetli o demek. Kafir o. Taksır, bu hakaret ki o. Ayıp ha. Barin. Laf kal. Yok hadi. Hop. Ketin. Turin. Çıkayım. Süpsüz ya. Çıkayım. Tövbe. Yürüyün. Doğru gel, tıkkının yakın indi gelir. Ha. Ne bana kutu yapsınlar. Kaytarıylar. Biz zeymaslar. Başlık, buyruk başarıldı. Bana asker yordamlaş. Kısablan şuray. Çakkan çakkan, yer sonra gel. Tezra kıbırlay. Bana, dasturhanca karayınız. Rahmet. Alıyız. Alıyız. Ya assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Kana. Kana çayı karayın domla. Portumaylar. Eşkini tembelediniz mi? Ha, taksir. Ana. Bu İbrat oruz, başka bitken bala bula durgan kurunadı. Ah, kiçkine yine dershane yaratıp, hali bir ilçi bulganı yok. Talibi ilimlerimizin yermeden kopunu, İbrat deken oz tamalığa hadır balıp dur, taksir. Hani gördünüz mü? Eğer katta mektep aşa durgan bulsa, onda halimiz gavay. Ah, taksir. Çoğu kemku. Şunda. Açığı xafa bo'lmangiz u. Bu Isxoqxonni saviyasi sizlardan ancha yuqoriroq ekanda. Bekor gap. Ha endi Isxoqxonni maktabi tekin. Ha, taqsir. Gap faqat tekinligida emas. Isxoqxon sizlardan ko'ra bolalarga ko'proq ilm bermoqda. Lekin baribir uning uslubi musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. Barakalla, to'g'ri. Oq poshoning odamiga arz qilgandin naf yo'qdir. Rost aytadursiz. Isxoq o'rislarga tilmoshlik qilganidan so'ng
onu tarafını alırlar dedi. Taksır. Albatta, albatta. Ey, braderler, şu bir kafir bulan peçekileşeyip oturamız mı, ha? Yaranı gezek olmazsın, keşiş derkar. Doğru. Doğru. Hoş, Batır Maktum. Ne makulursuz? Öldürəsiz mi? Astağfurullah. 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 Lekin. Bu məsələni açıq qaldırıb bölməyib. Bəli. Biram bir çarəsini tapmağımız şərt. Biz qanşını məsləhələşqanı kelğanmız, təqsir. Hədə. Bizgə öz ingizdən başqa heç kim yol korsat olmaydır, təqsir. Demak gap bundoq. Isxoqxonning maktabi tunda qo'riqlanmaydi. Botir Maxtum. Isxoqxon. Siz meni tushunmayapsiz. Tushunmayapsiz. Vladimir Petrovich, sizni ruscha sarcha lug'atingiz shubhasiz ulkan mehnat natijasi. Bilaman, uni Kirill alifbosida chop ettirganingiz sababli lug'atni rusiy zabonlarga tuzgansiz. Chunki til qurol erur. Nafaqat. Xuddi shunday. Til orqali dunyo madaniyati, ilmu fani, san'ati va ma'rifati Turkistonga olib kirilmog'i darkor. Aynan mana shuning uchun nayinki rus o'zga tillarda o'rganilsin. Binobaran har qanday til kalit erur, millatga ilm eshigini ochib berur. Qolaversa til bu taraqqiyot. Fikringizga qo'shilaman, Isxoqxon. Ko'rib turibman, shaxsiy mablag'ingizdan maktab ochdingiz. Hozirda sizdek ma'rifatga pul sarflaydigan fidoini topish qiyin. Masalaning ikkinchi tomoni ham bor. Bitta maktab bilan ish bitmaydi. Dushman orttirganingiz qoladi. Chumchuqdan qo'rqqan tariq ekmaydir. Qarorim qat'iy. Chun talab vodiysiga qo'ysang qadam, Allohga har dam kelur 100,000 alam. Alisher Navoiy, Lisonu Tayr. 15. asr. Asrlar o'tsa hamki hech nima o'zgargani yo'q. Keling, o'zgartiraylik. Vladimir Petrovich, gapinglar tugaydimi o'zi? Yetar. Hamma narsa tayyor, dasturxonga marhamat. Yaxshi. Ko'ndirdingiz do'stim. Taklifingizga roziman. Maktabingizda dars berganim bo'lsin. Katta rahmat, Vladimir Petrovich. Arzimaydi. Qani dasturxonga marhamat. Ijozat bersangiz, men uyga borib qolay. Qiladigan ishlarim ko'p edi. Yo'q, hech qayerga ketmaysiz. Mariya Vladimirovna mant pishirgan. Tatib ko'rmasangiz xafa bo'ladi. Milliy taomlaringizni tayyorlashga usta bo'lib qoldi. Maktab yubordingiz. Ha, aytgancha, dori buyurtirib qo'ydim onangiz uchun. Rahmat, Mariya Vladimirovna. Unutmayman bu yaxshilikni. Minnatdorchilik shart emas. Qani olsinlar. Rahmat. Xo'sh, ana endi kelajakdagi rejalaringiz haqida gapiring. Xo'sh, hali ko'zga ko'rinadigan ish qilingani yo'q, lekin maktabimiz el og'ziga tushib ulgurdi. Axir bu juda yaxshi. O'quvchilarimiz qaytaraygina. To'ram! Bolalar ilmga chanqoq. Kechirasiz. To'ram, shu yerdamilar. To'ram. Men hozir. Assalomu alaykum. Xayriyat, shu yerda ekansiz. Maktabga. Nima? Kechirasizlar. Vladimir Petrovich, ma'zur tutasiz. Vladimir Petrovich, tinchlik bo'lsa. Thank you.
ibrat bid'atxonasi zaman talabiga hech mos kelmaydir. Hurmat ila Botir Maxtum, Solihboy Nurmuhammad, Ahmad Mirzo. Janobi qozi. Sizga maktab ochish uchun ruxsatnoma berganmiz. Lekin hozirdanoq ustingizdan bir dunyo shikoyat tushdi. Mana bu shikoyat bo'yicha maktabingizni yopishga majburmiz. Qarshilik qilgan taqdiringizda ishingizni sudga oshirishga to'la haqlimiz. Gapim tushunarlimi? Zot olilari. Yozilganlarning barchasi quruq tuhmat. Boz ustiga ular maktabimni yoqib yuborishdi. Bid'atxonaning yonishi Allohning irodasi. Bandasi undan zo'r emas. Yo'q. Savodsizlik oqibati. Biz taraqqiyot sari intilishimiz uchun zamonaviy maktablar qurmoq, yangicha turmush tarzini barpo etmog'imiz zarur. Eski usulda o'qitmoq dushmanlikdir taraqqiyotga. Menga qarang, bu taraqqiy, taraqqiy deysiz. Musulmonchilik nima bo'ladir? To'ram. Kechirasiz, u savodsizlik musulmonchilik degani emas. Farzandlarimiz kimyo, jo'grafiya, matematika va xorij tillaridan bebahra o'smoqdalar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam utlibul ilma minal mahdi ila lahadi, ya'ni beshdan qabrga qadar ilm talabida bo'ling. Yana bir hadislarda esa ilm olmoq musulmon erkak va ayol uchun farzdir deganlar. Bizga o'rgatishga yoshlik qilasiz. Yetar, bas qilinglar. Janjalni bozorda qilasizlar. Minnatdorman janoblar. Bo'shsizlar. Tushunganingiz uchun tashakkur. Qozi janoblari, siz qoling. Axir siz madaniyatli odamsiz-ku. Nima qilasiz bular bilan tenglashib? Zot oliylari, orzuyim xalqim tafakkurini yuksaltirmoqdir. Tinchlaning. Janjal mavrudi emas. Vazifamiz Turkistonda tinchlik va osoyishtalik o'rnatishdan iborat. Agar bordi-yu, bu gap general gubernatorga yetib borsa, ko'pchilik boshidan judo bo'ladi. Sizga maslahatim, ular jahldan tushguncha ko'zga ko'rinmay turganingiz ma'qul. Aytgancha, safarga chiqing. Axir men dunyoni ko'rib kelasiz. Jilla qursa. Vaqti kelib, bu masalaga yana qaytarmiz. Do'stlar kalomidagi o, u tovushidan farqlanib turishi shart. O. O. Do'stlar. Do'stlar. Yaxshi. Qani o'qing-chi? Bugun ey do'stlar, farzandi jononimni sog'indim. Gado bo'lsam ne ayib, ul shohi davronimni sog'indim. Yana kim? Musofirman, g'aribman. Bekasu ham benavodirman. Vujudim dard ila to'ldi. Emdi darmonimni sog'indim. Ichkariga kirarkan mehmonlar kelishgan. Mayli. Hozir hammasini boshidan qaytaraveramiz. Qani? Bugun ey do'stlar, farzandi. Xo'sh. Gapiring inim. Tinchlikmi? Bu dunyoda nimalar bo'lyapti? O'sha o'ris bo'lsa ham to'g'ri gapni gapirib tur. Madrasaga borib o'qib, qozi bo'lib qaytdingiz. Hayrta bahorda bo'ladurg'on saylovda mana
Mulla Qodirboy dey odam sizga yordam bermoqchi. Shunday. Shunday. Ammo To'raxon inimiz sal muomalada yumshoqroq bo'lsalar ayni muddo bo'lardi-da. Endi bas qilsang ham bo'lardi. Ko'nglim sezayotir. Agar bu fitna avj olsa, opamiz tutgan maktab ham berkilur. Berkilmaydir. Onamiz usuli saftiyadan uzoq. To'g'ri aytursiz, to'ram, ammo mening o'sha qaloq maktabimdan sizdek orif odamlar chiqqandir. Uzr validam. Endi men ojizani eshiting. Hajga bormoqni umrim bo'yi orzu etib yashadim. Agar ijozat bersangiz, o'g'lim menga hamrohlik qilsalar. Iye, juda yaxshi o'ylab tursiz. Muqaddas haj safari har bir musulmonga farzdir. Isoxon, safar tadorigini ko'ring. Iloha amin. Iloha amin. Safaringiz bexatar bo'lsin. Allohu akbar. Allohu akbar. Bola. Izonam qaytsin. O'qishni davom ettiramiz. Xo'p bo'ladi, dadajon. To'ram. Onamiz kutib qoldilar. Mendan rozi bo'ling. Men ham sizdan roziman. Diydor ko'rishmak nasib aylasin. Duoda bo'lib turg'aysiz. Yuragimni ezvordingiz-ku. Shu. Ona. To'ra qo'rg'ondan tashga chiqqanim yo'q edi. Hajdan o'zga vaj qilmoq gunoh. Lekin sizni oramingizni o'ylaganim ham rost o'g'lim. Sezdim validam. Baxtimizga sog' bo'ling. Xudoyimni o'zi yo'lingizni o'nglag'ay. Niyatingiz chunon ulug'dirkim. Mushkuli ham shunga yarasha bo'lsa, ne ajab o'g'lim. Sabr qiling, sabr. Ya
chaqirtirgan ekansiz. Qachondan beri sizlaydigan bo'lib qolding? Tabriklayman. Arizani tepaga ko'rsatdim. Rozi bo'lishdi. Qani, o'tir. Faqat sen uchun bitta ish bor. Mana bu chol. Isoxonmi, ibratmi? Xullas, uni ishi bo'yicha tergovni tezroq tugatish kerak. O'zi masalasi hal bo'lgan. Dar borsa, uch kun vaqting ketadi. Mana bu order. Ana undan keyin erkin qushsan. Ma. Yaxshi. Xo'sh. Bo'shaganingdan keyin nima qilmoqchisan? Uyiga, Toshkentga qaytmoqchiman. Baxtli inson. Biz esa, afsuski sensiz, dushmanlar bilan kurashamiz. Yaxshi bor. Masalan, bemor so'zini turkiy tilimizda bir nechta so'z ila ifodalash mumkin. Xitoy tilida esa faqat birgina so'z. Hansoy. Hansoy. Bu xitoychada qanaqa bo'lur? Shengbin. Shengbin. To'g'ri, men avval mahal beradi xonaga. So'ng davom etadi suhbatning. Juda soz. Albatta davom etaveramiz. Albatta, albatta. Bo'lidam, mana, doringizni ichib oling. Rahmat, tinchlik ekan. Xabarim yo'q. Bilib kelur meni hozir. O'g'lim. Ha? Siz meni deb juda ko'p aziyat chektingiz bolam. Rahmatli otangiz ham haj yo'lida vafot etgandilar. Men u kishini bosib Makkaga bora olmayman chaq. Undoq demang onajon. Shundoq ham otamni yerga yo'qotganlar. Hayot har bandaga Allah'tan amanat edip verilgendir. Amanatı almak var o. Kaytarıp bir mah yok mu? Allah'ın sıygen bende serken ben. Sizini ak yiyip, ak taradım, ulgaytırdım. Sizini okutup, şu derece yetkin günce Allah menge izin verdi bana. Mendan rozi bo'ling. Men ham sizdan roziman. Xudo xohlasa albatta. Shifo topasiz. Tinchligimi? Nega to'xtab qoldik? Sahxon, karvonda o'g'lim bor. Ko'z quloq bo'lib turing. Ular kimlar? Kim bo'lardi? Badaviy qaroqchilar. Janob. Janob. Men karvon boshiman. O'zingizni bosing.
Og'irroq bo'ling ukam, xo'pmi? Yo'ldan adashdik. Tentaklik qilmang. Shafqat qiling. Iskaxon. Nima gap? Bir qoshiq qonimizdan keching. Seni tanidim. O'tgan gal meni aldagandi. Janob. Janob. Molimiz talonda. Jonimiz nomos, saqlang. Jon shirin degan. Bu safar molingni emas, joningni olaman. Farruh! Yo'q, to'xtang. O'ldirmang, shafqat qiling. U hali bola-ku. Yurtingiz ahli hajga otlangan mo'min musulmonlarni shunday kutib oladilarmi? Ana u g'ayridinlar ham Makkaga ketishyaptimi? Ular iymonsiz savdogarlar, g'ayridinlar. Ular ham Allohning bandasi. Parvardigor ko'ngillariga solgan kuni iymon keltirurlar. Qanaqa xash. Bu xurjunda faqat tilla bor xolos. Olimmisan? Men muallimman. Kim u? Onam bo'ladilar. Kitoblari yo'q. Haj tavofiga yetolmay turgan ko'rinurlar. Yana Alloh bilguvchi. Ey itemganlar! Bir kunlik yegulikdan tashqari barini olib ketamiz. Salom yo'llab sizga o'kinchli xabar qilaman kim? Mehribon validamiz haj safarini ado etib bo'lgandan so'ng Allohga omonatini topshirdilar. Iloho joylari jannatda bo'lsin. Safarimiz qaridi hisob. Nasib aylasak yaqin orada yurt sari yo'lga chiqamiz. Garchand yiroqda bo'lsam-da, qalban yoningizda turg'ondek sezaman o'zimni. Tangridan omonlikda ko'rish maxluqni tilab, Isxoqxon to'ra. Muhtaram to'ram. Jiddadan yuborgan maktubingizni oldim. Ilohim Alloh musfiq validamizning oxiratlarini obod qilsin. Sizsiz to'ra qo'rg'on huvillab qolgandek go'yo. Tunov kun sizni tushimda oq tulporda ko'rdim. Angladimki, yo'lingiz bexatar. Bizni olis masofalar ajratib tursa-da, ruhan yoningizda men. Allohdan safaringiz bexatar bo'lmog'ini tilab, zavjangiz Sobira. Sir, men do'stlarimni ko'rib kelmoqchiman. Birga bormoq niyatlari yo'qmi? Men bozor aylanmoqchiman. Shundaymi? Mayli. Ha, sizchi? Meniki siz bilan. Yaxshi. Unda shu yerda uchrashamiz. Ma'qul. Yaxshi. Yaxshi. Xo'p, yaxshi. Qo'y aray, qo'ychan lahmar aray.
خوش على الأحمر يا ريس، خوش على الأحمر يا ريس، خوش على الأحمر يا ريس. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تقصير؟ كتاب دوكانك يا كندي بورسن بولادو. مكتبة. خوش على طول في يمين. على طول في يمين. دوري. تفضل بطيخ. تشكر. بطيخ أستاذ. شكرا. سلام. شكرا. خوش يا ريس، الأحمر يا ريس، الأحمر أهو يا ريس. Ben ne soracağım kitabınız? Minnetdorman. Ya, ilim bu. Razı olun. İyi fiyat veriyor. Yok, çıra almayayım ben. Böyle diken ne istiyorsun? Efendim, razı olun. Şuna isen, brader. Böyle diken ne istiyorsun senlerge? Talebi bu sırayı mutlarım diye. Kalesin ol, kalemesin ol ben. İyi, sana da öyle düşmedi. Bu, evet, tamam. Evet, inatlık etmeyin. Yok. Ne oluyor arkadaşlar? Hepsini 10 dirham istiyoruz, vermiyor. Şimdi ben konuşuyorum. Sizin hakkınızda insanperver değişmiş. Menge kara bereket apkur. Böyle diken ne ettim? Kusat bu kitap... Kusat ilgiden tercüme kılıp etsem canım. Bu kitaplarını kotarasıya satmakçısız çağlar. Ha? 10 dinar ya. Ha? Ular ham şunlar ki alışmakçı. Ha, boyadan beri şunda deyip ben ki. Ular har birini 10 dinardan deyip oynaşıyor. Ha yok Ben 5 tasını 10 dinar deyip ben. Hamması. Kanı, pulunu ver. Berekallah. Fazla. Kanı yiğitler, böyle kanı iler. Arkadaşlar oldu, bana çıkardım. Pulunu veriyorlar, vakt zık. Teşekkür. Aha, çok teşekkür. Çok teşekkür. Hacı, bunlarla etkin. İstese yine başka noyop kitaplarımız var. Belki marşar. Arkadaşlar, eğer de yine kitap almak isterseniz indirim yaparım. Elbette alacağız efendim. Siz de sağ olun. Hı. Hacı. La bey. Ne madem aşıydın? Şularını satın almak için ben. İyi. Kayırdan aldın bu kitaplarını. Dokonun bizden. Niye bu noyop kitap? Satılmaydı bunlar. Pulum var. Kaçı diyseniz bir. Vay. Senin bu pulun bunun bir de bardağı yetmiydi hacım. Eğer istesen. Şu yerde kal. Dilini bilerken sen. Hoş okudun. Kim geçeyin. Orun korkmayın. Ama sen yanımdan kalıverse bana bu kitaplarını hem okuysan. Bana. Oylap korayı. İhtiyarı. Haklısın oku. Şu yerde kalıp. Haklısın uyuyunca git. Peki kitap satılmaydı. Ooo ana İbrahim. Seni gördün? Gördün? Ha gördüm. Hacıke. Hayriyeti. Bola kalın vakt buldu. Bulun indi. Ay. Karavan tayyor cunaş gerek. Bilesiz mi? Kalışke karar kıldım. Biz de gelin bir tatken deyin. Hizmetinizde bulsam deyin. Olmasam bulmaydı. Siz oğlum nasrap kaldınız. Bana onu alayım. Misafirsizlikte az katıp kalın. Dostum, bunların yaşlısı... oğlunuzun sabahını çıkarışı için sarfın. Farruh cüde zukka yiğit. Umurunu darba derlikte ot gezmeyin. Vatenge selamını yiğit gezmeyin. Hop. Elbette etkenizi kılamayın. Ah yol. Rahmet. Siz gelin. Allah kamanet. Ah yol. Hop. Gayziyem. Kanı kettik. Hiç kamaylık. Buram kanıdıken buldular. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Şükran. Sağ ol. Yeter bu lila. Kuzların ki şikayet yetmesin. Hop oladı. Barakasını versin. İnşallah. Bir gap aytayım mı? Pul hesap kitabını yaxşı görədi. Hesap kitabı ise adaletini xoş görədi. Eğer savdoda adalet kılsan, malini, aybını yekitmezsen satsan, topgan pulinde baraka bo'ladi. Eğer yaşaraman desen, olgan pulini barakası bo'lmaydi. Romlik qilib birovning haqqiga xiyonat qilsang, topgan puling haromga aylanadi. Haromdan shukran. Hazar qil deb bejiz aytilmagan. Ko'nglimdagi gapni aytdingiz.
Bu meni gapim emas. Bu hadisi şerif. Qani kim takrorlab beradi? Karim. Alif, ba, ta, sa. O'tir. Endi shu harflarning turkichasini o'rganamiz. Ularning orasida deyarli farq yo'q. Yozinglar. Alif. Alif. Ba. Be. Be. Te. Te. Se. Se. Ha. Ha. Dal. Dal. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kotib bormilar? Ichkarida. To'polon qilma, xo'pmi? Kir, kir, kiraver. Biz keldik. Assalomu alaykum. Ye, va alaykum assalom. Assalomu alaykum, barakay. Xo'sh. Ha. Mana shu xat bilan qozini huzuriga borasiz. La, la, la. Kelishganlik-ku. Oling. Yo'q. Shukron. Shukron. Bobo, bobo, o'lma. Shukron. Nega haqingni olmading? Bu bolasini o'qitishga va'da bergan bu pulga. Isoxon, o'g'lim. Zabun aylagan bo'lsa-da, tez fursatda didor ko'rishmoqni ko'nglim sezayotir. Ba'zan shul ojiz qismatim sizdek inson bilan bog'langanidan Allohga shukronalar aytaman. O'g'lingiz ancha ulg'aygan. Doim qachon qaytadilar deb so'rab, xoli jonimga qo'ymayapti. Maktubni hasrat ila emas, sog'inch ila bitib, yo'lingizga nigoron savjangiz, Sobira. Eson omon keldingmi? Ha. Shukr. Yo'llar ancha notinch emish. Jamol. Ichkariga olib kiring. Qaroqchilar ko'paytirdi eshitdim. Unda xudoga shukr. Isxoxon joydami hammasi? Ha. Ha, yaxshi. Ro'yxat bo'yicha hammasi to'g'ri. Bo'ldi. To'g'ri ekan. Bo'pti. Rahmat, barakatun. Do'stim, mana bu haqiqiy yarmi. Endi gap bunda. Birovni mendan qarzi bor. Yaxshi ichkariga kirib, bafrujidan so'raylik. Yo'q, bo'lmaydi.
Şun. Kemam iki günden son Kahra'ya kaçışken. Dostum çünsen ki menge hazırlar bu. Ulardan burayı komasdan haberim ben ahır. Tökte. İltimas kulağı sal dostum. Eski kadırdarlarımız ki. Ha bıptı. Hazır ye. Cemal. Ha? Aytin ki taksar. Bu gel kayısı yurttan kitap geldirdin gizim. Qayerdan deysiz mi? İskenderiye'den. Cidden ayı yok. Kadimi ve tarihi nüzgalar iken. Yana kaçan olup gelesiz. Ne mi? İskenderiye kütüphanasını koçurup gelişimi haklıysan mı? Kitap sever misin? Ha, şuna ha. Seni kızıktıradığın kitaplar uyağda. Avrupa'da. London, Paris. Ne yapıldı? Haklı gelin şu topuza. Eşitkenim var. Aristofan. Asıl nuskalar şu yerde. Bana. Bari ne ola koy. Kirişkenimiz değil. Asıl da bunu ölümlüğüm yedip asrap koyanıdım. Azrail giyem ben verirsen sen. Yok hiç hoşur var değil. Alesem mi? Bazar bu. Gok yitesen, gok yitkazasen. Talaşır, torçubasın. Kiliçilik kutmaydı dostum. Sen hasisten cahide bulundurmasam hesap kitabımız kıyamak yapalı. Hayır, duzi hem şeytan kadar verirsen ku. Bıptın. Mayla akıyol. Kengi sefer ne olup kitablarını kopra alıp gel. Kopma. Avrupa'ya barın, Avrupa'ya. Yakşiyeti var. Akıyol. Yakşiyeti var. Avrupa safari kıymaz çoğu, ben hem buraydan... Kanka Avrupa, işimiz başımızda, hoş yaptık, bu. Şükran, bana. Bu, aman bu. Sağ olayım. Ketyapsam mı? Ketyap bana. Rabia, çay. Kadamin kutluyken. Dokonda haridorlar kopaydı. Gelişimle işler düşüp gitti. Faiz-i barakat kırdı bu hanadan gel. Sen gecede organım kolgan edik. Nabirlerim, sen organ kolişkenden kumulüm teskin taba boşlu gani ediz. Sen ise ketemen yapsan. İlacım yok taksar. Seni ki yok kılmahçıydım. Ki olmaz, oğul kılmakçıydım. Bu cay, bütün baylık hammasını seni tapşırmakçıydım. Sen ise... Gitmesen, bulmaydı çünün yakar. Namınca şaşırlasan, yurtumdan hatırım cemdip aytudin ku. Vatanım gemez. Bunda kayır ge. Yunanistan ge, keyin İskenderiye ge otaman. O yerdeki nadir kolyazmalarını görüş arzuyum var. Bilal. Yüklerini kurtarışıp kuzatıp koy. Senge, hizmetinge razı bul. Gereği yok. Ota. Safarım aldıdan bitti dua kılın. Adatımız şundey. Safarın bir hatar bir şikas mısın? Allah-u Ekber. Allah-u Ekber. İbrat!
Rabia. Ukalar yine çakır. Makarova. Mana senga mashinka. Tayyorlar. Hozir boshlanadi. Xo'p bo'ladi. To'g'ri turing. Mahbus Ishoqxon Inoyatulla Xo'ja o'g'li Ibrat 1862-yilda Namangan viloyatida tug'ilgan. To'raqo'rg'on uyezdida qozi va mudarris bo'lib ishlagan. 1887-yil haj safaridan keyin Turkiya, Yunoniston, Italiya, Misr, Hindiston va boshqa mamlakat va shaharlarda yashagan. 1920-35-yillar orasida davlat idoralarida faoliyat ko'rsatgan. O'rta yer dengizlari uzra suzib Afinaga yetib keldim. Yunonlar o'ziga xos ajib xalq ekan. Zuhriddin, rapay. Kechagi to'lov qog'ozlarini bering. Mana o'sha qog'ozlar, mana. Mana. Ko'ring, yo'q pulimiz. To'lov qog'ozlari bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Siz ishonmaysizlar? Bank tasdiqi turibdi-ku. Bor, hammasi chamadonda. Tovba, ey, qanaqa odamlar bular bo'lsa? Nariga hujjatlarni ham ko'rishsin-chi. Ha, to'g'ri. Qani yuringlar. Chamadonni ochib ko'rsatamiz. Zuhriddin, oching. Qo'y bora. Biz qallob emasmiz. Hammasi qonuniy. Mana bu imzoga nima deysiz? Mana bu hujjatmi? Mana. Mana. Mana u nima? Ular rusiyat qilyapti. Muddati eskirgan, ko'rmayapsizmi? Xo'p, mana buki. Qani. Buni muhri yo'q. Xo'p, hozir, hozir, hozir. Mana. Yana boradi, boradi. Hozir yordam kerak emasmi? Mana. Kechirasiz, o'zlari kim bo'ladilar? Bu janoblarni, do'stlarim. Ishoqxon. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Qulog'im sizga yordam bera olasizmi? Ha. Hamma hujjatlarimiz bor. Hozir, shoshmang. Hujjatlarini turgan bitgani muammo. Tushuntira olmayapmiz gap nimadaligini. Tarjima qilib bera olasizmi ularga? Bu kishi bosh ekspert janob Kostulas. Nice to meet you. Me too. Ibrat. Very pleased to meet you. I have a problem with your friend. If he will not leave the money plus a fine, I will take him to the police right now. What exactly is the problem? Because there are missing papers. May I take a look? Please. Mana bu esa ularni taqdim etganlar. Marhamat. I tell you what. I'll take your papers and tomorrow we can meet and talk everything out. Tomorrow? Yes. Promise? I swear. Okay. Lekin unutmang, bosh to'lanmasa, mollarni o'tkazmaymiz. Gapingizni tushundim. Kelishdik. Polis, okay. Sohor? Sohor? Mansurboy. Faqat to'g'risini ayting. Hamma hujjatlaringiz joyida. Hamma, hammasi bor. Zuhriddin, labbay. Chamadonni olib keling. Mana, haftaniki bor, moyniki bor. Hamma hujjatlarimiz joyida. Endi qo'l qo'yib yuboravergan ekanmizda bilmasdan. Mana. Bu yanmoyni. Xo'sh bunday qilsak. Yuringlar, biron yerda tanib chiqamiz ular bilan. Bu yog'ini ko'ramiz. Xo'p. Qani. Sizni bizga xudoni o'zi yetkazdi. Mansurboy, Mansurboy. Nega qo'rqmaysiz?
Mana dostlarım, masala hal. Sizlarning foydangizga. Ey yashang. Ketdik. Rahmat. Jarima to'lamaymizmi endi? Yo'q, kelishdik. Ey yashang. Arzimaydi. Sog'qondan olganda sizlar. Molni qachon olsak bo'ladi? Qozolamizda? Yo'q, ketdik unda. Qani ketdik. Bundan yog'ga ehtiyot bo'lmoqchiman. Xo'p. Har bir jo'natilgan mol uchun to'lovni o'z vaqtida to'lab, va bu ishlarda shaxsiy advokatingiz bo'lmoqchi. Tushunarlimi? Yuringlar. Qani. Qiblagohim ota, sizga ilk bora maktub yo'llamoqdaman. To'raqo'rg'onda sizni bot-bot eslashadi. İskender amaki ham siz haqingizda ko'p bora so'zlab bergan. Tullari siz haqingizda eslaganimizda onam ilmli kishilar saodatmand bo'ladur deydilar. Ilohim shunday bo'lsin. Omonlikda didorlashmoqni Allohdan so'rab. Abbosxon. Labbay. Sizni sog'inib qoluvchi o'g'lingiz Abbosxon. Ha, onajon. Sog'jon. Endi shuni yurisha boshlaganda ketasiz. Siz tufayli katta foyda ko'rdik. O'zingiz ham kitoblaringizni yozdingiz. Qabristga borib, qadimiy yozuvlarni topdingiz. İstanbul'a hem otuz geldiniz. Yine hayatta barmaksız, Kur'an. Ben sizlerge küçüklü advokat yolladım. Bundan bir yan kanunan 12 maliyesine bulursuzlar. Şimdi beni kere gidiyor. İshak Han, Kur'an. Advokat öz yoluge. Sizni yorugingiz başka. Altı tılını örgendim. Şu tıllar lügatını tüzeyatırım ben. İşini çele kaldıramayayım ben. Şunlar. Ahir bu işinizden köp daromad topmaysiz ku. Taksir. Dünya hisobi pul bilan o'lchanmaydi. Siz tijorat va saxovat bo'yiz duo olasiz. Meni yorug'im boshqacharoq. Men el ma'rifatiga xizmat qilmoq istayman. Omon bo'linglar. Shoshmang. Sohan, hamma ishni tashlashga roziman. Birga ketmaylikmi? Qo'ying, muhtaram Mansurboy. Keragi yo'q. Bizning yo'llarimiz mutlaq ayro bo'lsa-da, maqsadimiz bitta. Savob topmoq. Iltifotingiz uchun tashakkur. Va izlanish ehtiyojim ila Qohira orqali Iskandariyaga yetib keldim. Kitobxona bor ekan. Nazarimda bu maskanda dunyodagi jamiki donishi ilm jam bo'lgan yersa ajabmas. Misr mo'jizalar yurti ekan. Rasman sultonlik tegrasida bo'lsa-da, inglizlarning chandon ta'siri sezilur. Iloha oqibati xayrli bo'lg'ay. Thank you.
Ancha isib qolibdimi? Yashavor Soliyev. Baraka top. Bo'larkanu. Xo'p. Xo'p. Hali choy ham ichamiz, ha, Soliyev? Albatta, bo'lganda qandoq. Mana, tutib oling. Achiqqina qilib damlab bersang. Yaxshi bo'lardi. Xo'p. Janoblar. Ko'p chet mamlakatlarda bo'lgan ekansiz. U yerda nima bilan shug'ullangansiz? Yetti tilni mukammal o'rgandim. 20 tilda baholi qudrat so'zlasha olaman. Yo'q-e. Das war ein Vorspielnur. Dort war mein Bücher verbrennt. Verbrennt man auch am Ende Menschen. Düşün, madem. Bugün kitap yakıyorken millet, ertege adamlarını hem yakadı. Heinrich Heine. Sardor chiqdir. Tezroq. O bo'ladi. Qanaqa kitoblar yozgansiz? Lug'ati Sitta al-Sina. Jami ul-Hudud. Mezon uz-Zamon. Jami 14 ta kitob. Soqchi. Xo'sh. Mana. Hozir. Nima bu? Qo'rqmang, qo'rqmang. Bu gramofondir, ovozli karnay. Xo, ana bu yerga qarang. Xo'pmi? Hozir. Tabassum qiling. Kuling bitta. Yoqmayapti menga. Voy voy ey. Nima yoqmayotir, ha? Sobiraxon, tushunsangiz-chi. Bularni barini xorijdan atayin siz uchun keltirganman. Nima bo'ldi o'zi? Bu sovg'alarni ko'rib
xursand bo'lursiz deb o'ylagan edim. Sizga ko'proq chakmon yarashardi. To'g'ri, sizga ham libos uncha yarashgani yo'q. Voy! Borib hozir dadamga ko'rsataman. Dada! Dadajon! Nahot Parijda. Uzr. Qizingiz ulg'ayib qolgani xayolimdan ko'tarilibdi. Endi qo'rchoq o'ynash erishdingiz. Voy, haligacha o'ynaydi. Katta bo'lsa-da o'yin qaroliga qolmagan. Rahmat. O, Vladimir Petrovich, siz uchun ham sovg'am bor. Mahob xorat, nodir nusxasi. Nahotki. Sanskrit. Minnatdorman, boshim ko'kka yetdi. Mariya Vladimir. Mana uni xonimga olib kirib qo'ysangiz. Rahmat sizga. Marhamat, Xorjon. O'tir. Rahmat. Nafisligini qarayin buni. Voy, uzr. Bizni rosa xijolatga qo'ydingiz. Rahmat, Xorjon. Xo'sh, qay yurtlarda bo'ldingiz? Eshitaman. Butun dunyoni kezdim desam ham bo'laveradi, Vladimir Petrovich. Olam shumul yangilik. Yozuvlar tarixi bo'yicha qo'lyozmam tayyor bo'ldi. Lug'ati Sitta al-Sina kitobini yozib tugatdim. Ya'ni 6 tillik lug'at. Umuman, Vladimir Petrovich, bu sayohat men uchun yangi, o'zga bir olamni ochdi. Haqiqatan ham dunyo betakror va sirli ekan. Aytgancha, Usmoniylar davlati va Hindistonda allaqachon ro'znomalar o'z ona tillarida chop etilar ekan. Yo'q, Yevropaga kelsak, bitta shaharni o'zida ikkita, yo'q, hattoki 3 tagacha tipografiya bor. Turkistonda yersa kitob tugul, gazet nashriga da ruxsat yo'q. Litografiya sotib olib keltirmoqchi edim. Taqiqlashdi. Ta'assufki, biz davrdan butkul qolib ketdik. Shaxmatga ishtiyoqman dedingiz-a? Ha. Esdan chiqmagandir. O'ynaymizmi? Yuring. Qaysi birda o'ynaysiz? O'zingiz ayta qoling. Oqlar o'yinni boshlaydi va g'olib bo'ladi. Hozir ko'ramiz-da. Xohlasangiz, siz xohlang. Yahudiylarni eski latifasini aytib beraman. G'ijjakchi Yahudi ravinni huzuriga kelib, undan so'rabdi. Hazratim, bugun do'stimni qizini to'yida kuy chalsam bo'ladimi? Ravin unga, bugun shanba, shabat kuni. Ibodatdan o'zgasi man etiladi, debdi. G'ijjakchi, u meni qadrdon do'stim, yakka yagona qizini uzatyapti. Bormasam xafa bo'ladi. Yo'q deyolmayman, deb yalinibdi. Ravin unga, mumkin emas. Shabatda ish qilinmaydi, debdi. O'zi esa qo'lida ustara bilan ko'zguga qarab soqol olishga chog'lanar ekan. G'ijjakchi, o'zingiz soqolingizni olmoqchi bo'lib turibsiz-ku. Sizga mumkin u, bizga yo'qmi, desa, Ravin, bamayli xotir bo'tam, men hech kimdan ruxsat so'ramayapman-ku, debdi. Tushundim sizlar. Safar oldidan kirib o'tsangiz, sizdan xat berib yuboraman. Arenburgda ishonchli odam bor, ismi Gaufman. O'sha yordam berib yuboradi. Minnatdorman sizdan. Arzimaydi. Tilayman, o'rta mayor. Yaxshimisan? Kuninglar chollarga qoldim endi.
Abram. To'xtang, to'xtang, kirmang. Surat chiqaryapman. Bo'ldi, kiraveringiz. Nima balo? Bunchalar zimiston. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Ichmang. Mana choy. Keyin iltimos, hech nimaga teginmang. Ajab to'g'ri yasab durma. Ne yumush bilan keldingiz? Kalla varam, yodimdan chiqib qolibdi. Suyunchi berasiz endi. Orenburgdan xat kelibdi. Qani? Mana bu kimsa menga o'xshab ketarkanmi? Mulla Iskandar, bizga bir muddat hamroh bo'lasiz endi. Xudo xohlasa inshaalloh. Astag'firulloh. Safar taraddudini ko'ringiz. Yo'lga chiqamiz. Qayonga? Gapimiz chala qoldi taqsir. Men ham ko'r emasman. Yurtimiz zulm zug'um ostida. Lekin taqdirga tan bermoqdan o'zga choramiz yo'q. Keling, yaxshisi ishdan gaplashaylik. Chopxonani nima qilasiz? Maqsadingiz nedir? Boyota, bilmagandek so'raysiz-a? Nega endi bilaman. Alifbodan boshladingiz. Avomni savodli ham qildingiz. Savodli odam albatta sarkashlik qiladi. Sizga shu kerakmi? Qo'ying taqsir. Oq boshchoni shuncha lashkaru mirshablari bekorga kelmagandir. Tumonat odam qurbon bo'lgani qoladi. Ma'rifatdan kufur yoki isyon axtarish o'rniga millatimizdan olim va fuzaloni tarbiyat etsangiz bo'lmaydimi axir? Shifoxona, yangi yo'llar, dorul funun qurish uchun sarmoyangiz yetarli-ku. Oq suyak bo'la turib qora xalqdan oqibat kutganingiz o'zingizga g'alati tuyulmayaptimi? Xudo ko'rsatmasin. Zamoni aynib sizdek orif maktabdor va mendek g'ani mulkdorni dorg'a hukm etsalar, siz bugun ishonib turgan ahli avom bo'ynimizga sirtmoq solmaydir deb kim kafolat beradi? O'zimiz o'qitsak unday qila olmaymiz. Iltimos. Gapimni bo'lmang. Mayli oxirgacha badbin ham bo'la qolay. Hozirgi kunda ikkita ish yaxshi daromad keltirishi mumkin. Paxta hamda bug'doy. Axir aqlu idrokingiz bilan ko'p ishlar qilsa bo'lar to'ram. Zero dunyo ko'rgan odamsiz-ku. Sizla kushoyish qilsak, ertaga Avropaga, undan-da nariga chiqsak bo'ladi. Menga shunchaki tilmoch emas, aqlli sherik kerak. Xo'sh, uzoq safarlarga tayyormisiz? Yo'q. Musofirlikdan to'ydim bo'yata.
Yine oylab koreyin. Iskak Han. Ha. Hanımlar ve cenablar, Orenburg yakınlaşmakta mız? Oldu. Bana bu sizge çay Doğram. Doğram oldu, yetki geldik. Sağ Cenab, siz Ishoq Xon to'ramisiz? Ha. Yuring men bilan. Sizni kutyapti. Mulla Iskandar. Voy. Bu yerni bo'shatdik, kechayli qilib. Nega haligacha bajarmadingiz? Janob, hamma omborlar to'la. Unda yangi mollarning uchinchi ombor ortidagi katta bostirma tagiga joylang. Tushunarli. Qayerga? Mana bu yerga. Xo'p. Bo'ldimi? Minnatdorman. Janob Gaufman. Ibratman. Sizga men haqimda janob Nalivkin yozgan bo'lishi kerak. Ha, janob Nalivkin maktubini olgan. U 10 yilga kredit berishimni so'ragan siz uchun. Ha. Gap shundaki, janob Ibrat, men kommersantman. Axborotingiz uchun 3 yildan ortiq qarzga bermayman. Meni kechirasiz, 10 yildan so'ng kim bor, kim yo'q, xudoga ayon. Anglashimcha, gazetchisiz, shundaymi? Yuzingiz tanishdek. Hammangiz pulsizlikdan noligalingiz noliga. Lekin aminmanki puldorsiz. Bermasa ekanmi? Gazetchi emasman. Bizda faqat kitoblar va darsliklar nashr etilur. Lug'atlar ham. Lug'atlar? Ha. Arabcha, ruscha va... Ruscha hammi? Albatta. Ruscha ham, yunoncha ham. Forcha ham, hincha ham. Ma'qul. 5 yilda o'zasiz, janob Ibrat. Qani bu yoqqa yuring-chi. Xudoga shukr. Mana litografiyangiz. Aminmanki, ko'p yillar ishlatasiz. Endi menga ruxsat. Rahmat, janob Gaufman. Omadingizni bersin. Mashinka, janoblar bilan hujjatlarni rasmiylashtir. Xo'p, bo'ladi. Janoblar, marhamat, men bilan yuringlar. Men hozir. Xo'p. Siz ma'rifat deb o'ylaganingiz boshga balo olib kelishini bilmaganmidingiz? Bilmagan ekanman-da. Jonadullayev. Men Fazilo Hojayev, Akmal Ikromov bilan Sovet hukumatini ag'darishga pinhona tayyorgarlik ko'rayotgandim deb yozib bersangiz bas. Sizni qo'yib yuboramiz.
siz qo'l qo'yib bersangiz ham, bermasangiz ham ikkalasiga qarshi ish ochilgan. Luba, sen bo'shsan. Hali tugamadi-ku. Keyin tugatasan, hozir ketaver. Dünya ko'rgan odamsiz. Bekorga qurbon bo'lib ketmang deyapman. Ta'jubki, barcha musulmon mamlakatlarin inqirozda ko'rdim. Barchasi Avropaning rivojlangan davlatlariga taslim bo'lib-bo'libdir. Qiziq gaplarni gapirdingiz. Nima, Sovet hukumati ma'rifat keltirmadimi? Maktab ochib, yo'qsillarni o'qitmayaptimi? Kitoblar nashr qildirmayaptimi? Kutubxonalar, teatrlar ochilmayaptimi? Axir Sovet hukumati tufayli Turkiston madaniy jihatdan yuksalmayaptimi? Ma'rifat minnatsiz bo'lguvchi erdi. Nechun keltirgan ma'rifatingiz evaziga qurbonlik talab qilursiz? Musulmon odam ekansiz. Kafansiz. Janozasiz. Ko'milib ketishdan qo'rqmaysizmi? Alhamdulillah. Musulmonman. Insonning qandoq ko'milishi emas. Qandoq yashag'oni muhim. Meni kafanim iymonim. Soqchi, olib keting. Uy vazifasini tayyorladingizmi? Ha. Kim javob beradi? Men. Xadichaxon. Men. Qolganlar ish turlar. Alif, B, T, S, Cim, Ha, Ha, Dal, Zal, Ra, Ra, Za, Zin, Chim, Sol, Rot, To, Va, Ayin, Oye, Buçma, Ta, Ka, Lam, Gelin, gelin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi kelasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Rahmat. Qayerdan bo'lasizmi? Shamsiya Rustulova. Saratovda. Ha, eshitgandek. Biz alifboni o'rganyapmiz. Uzr, siz kimsiz? Men ham o'qituvchiman. Shunaqami? Nimalardan saboq berasiz? Rus tili adabiyoti va jo'grafiyada. Jo'grafiya, rus tili. Bizga kerak-ya bu fanlar. Ha. Tanishganimizdan xursandman. Men ham xursandman. Umid qilamanki, siz bilan do'stlashib ketamiz. Rahmat. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ota! Ota! Azroq o'xshamadi. Mana bu yeri qora. Bismillahirrahmanirrahim. Biroz menimcha siyohi ko'payib ketibdi. Menimcha yaxshi. Yaxshi.
Judayam yaxshi. İlk mahsulotni yetkazganiga ming qatla shukr. Baraka bo'lsin. Rahmat. Mirshod kelsa. Bu yez boshlig'i chaqirtirayotgan ekansiz. Mana hozir jana Mirshod. O'ta. Davom etaveringiz. Men tezda qaytaman. Alifboni bosishni boshlaymiz. Qani kelamiz. Xo'p. Xo'p. Nabay. Xiyol chaplangani hech narsa emas. Albatta, albatta. Muhimi bolalar o'qiy olsa bo'ldi. Faqat siyohini xolos kamaydi. Tushundim, Mastabi. Nima uchun bosmaxonangizni ruxsatnomasiz ochdingiz? Kim sizga ruxsat berdi? Zoti munavvarlari. Astroumov janoblariga bir necha bor maktub yo'lladim. Lekin javob xati hali kelgani yo'q. Sizni bilmaganimda aybingizni kechirgan bo'lardim. Axir huquq ilmidan xabardorsiz-ku. Zoti munavvarlari. Men bu matbuotda siyosiy gazeta chiqarayotganim yo'q. Maqsadim darsliklar, ilmiy risolalar, lug'atlar. Tamam, vassalom. Yoki siz bosmaxonangizni yopasiz, yo men boshqacha chora ko'rmoqqa majburman. Gapim tushunarlidir. Baruchik, men buyruqni bajarilishini nazorat qiling. Xo'p bo'ladi, hayda. Ruxsatingiz bilan. Iltimos aka, iltimos sizdan. Tez kirib chiqinglar, yo'q demang. Axir tushuntiryapman-ku, mumkin emas. Tushunib turibman, lekin sog'liqlardan xavotirdamiz. Keksa ota. Yo'q, buyruq shunaqa, ilojim yo'q. Kech bo'lmasa onamga ruxsat bering, iltimos. Hozir tergov ketyapti. Yo'q, odam bir ko'rsalar, ko'ngillarda sizga turib ketaveray. Kechirasiz. Ko'ngillar taskin topardi, iltimos ruxsat bering. Yo'q, to'g'ri yo'lga kelganmiz. Loqayd shuni berib chiqaylik. Yerda turish mumkin emas. Sog'chi. Qachon mumkin? Sog'chi. Qo'l kelyapmiz. Shu yerda men o'rtoq tergovchi. Boshingiz kim? Maxsus jinoiy viloyat qilib keting. Bir yuz ruxsat beradi. Xo'p bo'ladi. Kechirasiz. Gaplashmaymiz. Shundoq ko'ramiz u chiqamiz. Men postaman. Mumkin emas. Haqqim yo'q. Haqqim yo'q, haqqim yo'q. Bu nima deganingiz? Siz ham otingiz bordi. Yo'q, mumkin emas. Mumkin emas deyapman-ku. Ezilib ketdi. Xo'p deya qoling, iltimos. Ko'p. Ko'p deb har qaysi tarafi kvadrat bo'lgan ko'p qirrali shaklga aytiladi. Tushunarlimi? Ha. Tomla, gapir. O'qishni o'rgandik, yozishni o'rgandik. Bu nimaga kerak? O'tir. Tarixda Al-Xorazmiy, Al-Beruniydek buyuk bobolaringiz bo'lgan. Tomirlaringizda ularning qoni oqmoqda. Ilm olishingiz farzdir. Chunki ertangi kun sizning qo'lingizda. Davom etamizmi? Yaxshi. Nima qilay ona? Shuncha yalinsam ham yo'q deb turib oldi. Ko'rdingiz-ku? Ha, ko'rdim. Bir yo'lini topib, boshlig'ini huzuriga kirish kerak. Zora. Men qara. Chaqirdingizmi? Ha. Tugunni olib kel. Hozir?
bo'lmadi deb. Ketdik. Yuring ana. Hozir ba'zi muammolarni ko'tarmaganingiz ma'qul. Ya'ni maosh, maktabni, gazetni. Buni shaxsan o'zim hal qilaman. Qachon, xonzodam? Har narsaning o'z vaqti bor. Janoblar, ta'assufki Nikolay Petrovichni gubernator huzuriga chaqirishdi. Avvaldan qabuliga yozilganingiz bois, u kishi sizlarga bir necha daqiqa vaqt ajratdilar. Maslahatim, arzingizni o'talonda bayon etsangiz. Marhamat, janoblar. Eshitaman janoblar. Bu kishi Soxon Ibrat, Namangan uyezidan. Ruxsatnoma masalasida kelgan ekanlar. Marhamat janoblar, o'tiringlar. Kutirib qo'yganim uchun uzr so'rayman. Vaqtim biroz zixroq. Gubernator chaqirtirgan. Xo'sh, sizni maktubingizni oldim. Avval ham yozgandingiz. Nalifkin janoblari ham siz haqingizda ko'p gapirgan. Olimligingiz maqtovga loyiq. Hamkasb ekanmiz. Lekin sizdan katta xato o'tgan. O'qituvchilarni ishga taklif qilgansiz. Tataristondan. Men er-xotin muallimlarni nazarda tutyapman. Ular juda o'qimishli va ajoyib pedagoglar. Ularga yon bosaman deb o'ylamang hatto. Siz aytayotgan odamlar dushman. Ular buzg'unchi, turk josuslari. Ha. Sizni xabaringiz bor. Men ularni Turkiston o'lkasidan deportatsiya qilish haqida Dumaga taklif bilan chiqdim. Chiqarib yuborish axir. E'tirozga o'rin yo'q. Sizga bo'lgan hurmatim tufayli litografiyangizni ishlatishga ruxsat beraman. Azob bilan keltirgansiz bilaman. Orenburgdan Qo'qonga poyezdda To'raqo'rg'onga tuyalarga ortib keltirgansiz. Ko'rdingizmi? Hammasidan xabardorman. Menga kitob borasidagi g'oyangiz yoqdi. Ofarin. Darsliklar nashr etish juda foydali. Lekin olim odamga nima keragi bor gazetna? Nikolay Petrovich, axir gazetamiz siyosiy emas, ma'rifiy bo'ladi. Keragi yo'q. Bilasiz-ku, har qanday gazetani negizida iflos siyosat yotadi. Siz ma'rifatchisiz. Maslahatim, bunday jirkanch ishlarga bosh suqmang. Shunda ham muammolaringiz yetarli. Uyez boshliqlari, mahalliy ulamolar sizga qarshi tish qayrab turgan vaqtda tinchgina kitoblaringizni chop eting va janob Nalifkinga salomimni yetkazing. Ha, yana bir iltimosim bor. Qur'on borasida yozganlarni o'qib chiqsangiz, bu tarjima. Bag'oyat minnatdor bo'lardim, fikr bildirsangiz. Janoblar, endi ketishim kerak. Rahmat, sog' bo'linglar. Kelishdiga faqat kitob. Janoblar. Yuring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ey, assalomu alaykum to'ram. Vladimir Petrovichga salom. Rahmat, rahmat. Albatta yetkazaman. Bari bir qiyshiq. To'g'ri turibdi. Hamma yoqni o'sha Abbosxon. Nima, rozbaron ish yarlashib. O'zingiz qarab turing, Mazid afandi. La beyote? Ayting-chi, o'g'lim. Alifboni jami adadi qancha bo'ldi? 150 ta. Unda yana 50 ta bosish kerak. Xo'p. Qo'qondan buyurtma bor. Xo'p bo'ladi. Yaxshi, to'xtang. 12-17 sahifalarida. O'g'lim, muassifni tushuntirib ayting. Biroz e'tiborliroq bo'lsin. Muloyimroq qilib ayting, xo'pmi? Xo'p. 12-17 sahifalarida. 12-17. Yaxshi. Nigari 23 sahifa edi. To'g'ram. Yana bir ko'rib bering-chi. Xo'p, xo'p, hozir. Siz joydan bularmi? Mazid afandi, yana xato topildi. Endigisi 12-17 sahifalar. Yo'q, ketma. Alif bodan yana 50 ta chiqarish kerak. Ha, chiqazib beraveramiz. Hozir, hozir.
Mana domla, mundarija ham tayyor. Hammasini aytganingizdek qildik. Xatosini topdingizmi? Ha, mana buni aytgan bo'lsalar kerak. Birodar, shahar juda o'zgarib ketdi-mi? Bu yerda ilgari Nalivkin yashardi. Ha, endi zamon o'zgaryapti, odamlar ham. Ye, assalomu alaykum, to'g'rimi? Meni tanimadingiz shekilli. Esingizdami? Yoningizga Nalivkin janoblar jo'natgan edilar. Bosmaxonangizdan kitob olgandim. Ye, assalom. Salomatmisiz? Yaxshimisiz? Bardam yuribsizmi? Sog'liklaringiz yaxshimi ishqilib? Nalivkin janoblari ishdan olindilar. Ko'chib ketyaptilar. Zavjalari Mariya Vladimirovna bilan xayrlashgani ketdilar qabristonga. Qachon? Mariya Vladimirovna 3 oy burun qazo qildilar. Qizlari 1 yil oldin erga tegib Istanbulga ko'chib ketdi. Xo'jayin yolg'izlanib qoldilar. Sizga xat qoldirgan edilar. Bugun jo'natmoqchi edim. Ulgurganim yo'q. Yaxshiyam o'zingiz kelib qoldingiz. Bu yerga kiring, bir piyola choy qilaylik, to'ram. Bahrcha gapirib beraman. Yo'q, rahmat. To'ram, mana u o'sha men sizga yubormoqchi bo'lgan xat. Idoralariga sotsializm qurish haqidagi mustaqil fikr mulohazalarini bayon etish huquqi beriladi. Hamma zavod va fabrikalar umum xalq mulki hisoblanadi. Sho jonova. Mana bu gazetani o'qish kerak, albatta o'qish kerak. Buni qarang, bu ibratingiz hatto Bayronni ham tarjima qilgan ekan. Qoyilay. Ha, shunday. Salomatlik tilayman, o'rtoq podpolkovnik. Xonani bo'shat. Nima? Xonani bo'shat. Mumkinmi? Xo'sh, nimaga ishni cho'zyapsan? Isxoxon Ibrat bir necha yil to'ra qo'rg'onda qozilik qilgan. O'z hisobidan maktab ochgan, ma'lumlik qilgan. Adabiyotshunos, tilshunos, tarixchi, shoir, tarjimon. Xullas, olim odam u. Olim degan? Ha, olim. Bundan tashqari 1935-yilda hamma lavozimlari olib tashlangan. Mol mulki musodara qilingan. Hatto qarilik nafaqasi ham berilmagan. Qarang, hali shuncha ma'lumotni atay o'rganib chiqdim-da. Ha? Do'stmisan yo dushmanmisan? Isoxon Ibrat, men sizga aytsam o'rtoq Mirxodiyev Fayzulla Xo'jayevga xat yozgan.
mana shu xat orqali bor mulkini qaytarib olgan. Mol mulki qaytarilmagan. Ha, buni farqi yo'q. Iso xoni brat. Aslida Fayzulla Xo'jayev. Behbudi. Xaligi Munovar qori. Fitrat Cho'lpon. Ha, Abdulla Qodiriy singari millatchilardan oldin fitna boshlagan. Xorijda 10 yil sanqib yurganida josuslikka yonlangan. Buyruq muhokama qilinmaydi. Faqat bajariladi xolos. Xullas, vazifangizni yaxshi tushundingiz deb umid qilaman. A, o'rtoq mayor? Oilasi men bilan uchrashmoqchi ekan. Kelsin. Qadirdonim Isxoxon. So'nggi vaqtlarda shu qadar g'aroyib voqealar sodir bo'ldiki, ularning qay biridan hayratlanishini bilmaydi odam. Men anchadan beri o'z qismatim haqida o'ylab, bir yelkada ikkita yukni ortmoqlab yurganimni anglab yetdim. Mening taqdirimni belgilayotganda aftidan Parvardigorning o'zi ham ozmuncha aziyat chekmagan ko'rinadi. Hamma narsa ostin ustun bo'lib ketgan bir zamonda uni o'ylab tashvishlanadigan biror ham guzor bo'lmasa, menga o'xshagan odamga olam torlik qilib qoladi. Lekin shuni aniq ishonch bilan ayta olamanki, men rus ofitseri sifatida sodir bo'layotgan voqealarni qo'llab-quvvatlamayman. O'z xalqimning dushmani bo'lish qo'limdan kelmaydi. Men seni tushunmadim, mayor. Atay o'zingga go'r qaziyapsanmi? Nahotki bir dushman cholni deb kelajagingni qurbon qilsang. O'rtoq boshliq. Isoxon ibrat masalasida shoshilmaslik kerak degan fikrdaman. Kecha. Nima kecha? Nima kecha? Kecha u 75 ga to'ldi. O'qidim. Kitobida Sovet hukumatiga qarshi gapi yo'q ekan. Isoxoni brat, bizning g'oyamizni dushmani Angliya, Germaniya razvedkalarini josusi. Sovet hukumatini shu keksa insondan himoya qilyapmizmi? Bu qari tulkini tushunsang-chi, aksil inqilobiy yovuz dushmanlar bilan tili bir. Nahotki shuni yozdirib olish qiyin bo'lsa. O'ldirsang ham yozmaydi. Bosit. Biz sen bilan bosmachilarga qarshi jang qildik. Esingdami? Sen meni o'limdan qutqargansan. Sendan qarzim bor, lekin cholni qutqara olmaysan.
ro'yxat tasdiqdan o'tgan. Men jallod emasman. Mayli. Sen aytgandek bo'lsin. Senga ruxsat. Demak, biz jallodmiz-da. Ota! Roziman. Marhamat. Bo'larkan-ku. Petrov, отставит. Xo'p bo'ladi. Xo'sh, Bog'toboyev. Qabul qilib ol. Qulluq. Iya. Assalomu alaykum, Ibrat domla. Yer dumaloq degan edingiz, to'g'ri aytibsiz, to'g'ri? Ota, nega rozi bo'ldingiz, ha? Baribir meni otmas edi, ota. Ibrat afandiga juda qiyin bo'ladi. Sizlama. Afandim. Allah sizni Osman Ağa'da asırsın. İbrat abi, lafı ettiniz. Isoxon Ibrat bilan uchrashuv so'ragan ekansizlar. Ha. Shunday. Sizlar uchun xush xabar bor. Bugun u bilan nafaqat ko'rishishingiz, balki uyga olib ketishingiz ham mumkin. Faqat bitta iltimosim bor. Bir arzimagan hujjatga qo'l qo'yib berishga ko'ndirsangiz bas.
Uzur. Biz unga amr qila olmaymiz. Siz shoshmang. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Vaqtingiz bor. Soqchi. Men. Isoxon Ibrat bilan bularni svidankaga olib boring. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Sizlarga ruxsat. Ona. Isoxon Jonadullayevni etapga tayinlang. O'g'li Abbosxon To'rani esa hibsga oling. Biz bu ortağa başlık. İşe ne kaldı? Stavit. Sobra. Jonadullayev. Görüşü alayım. Fakat tez rol. Sobra. Ortak başlık. Sobra. Sobra. Gustav'ını biz yapsız ortak başlık. Sen de hiç rast sakınmadın. Görmeyapsam mı maşına biz yok? Ben hammasını raportta korsadım ben. Sobra, men albatta qaytaman. Xavotir olma. Abbos qani, nega kelmadi? Biz kutamiz, biz kutamiz. Qaytasiz. Bolalarni ehtiyot qiling. Mashinaga olib chiqing. Sobra. Qaytasiz. Sobra. Sobra.